Ayol kishini. Erkak kishi ham ayoliga qo'l ko'taradimi? Mayli, qo'y, onasi, biz sabr qilaylik, bir gapdan qolaylik, o'rniga tushib ketadi. Oradan yana bir vaqt o'tib, yana xabar keldi. Kuyov yana qizni uribdi, kaltaklabdi. Ayol ko'z yosh qildi, yig'ladi, lekin erkak G'ayrat aka, sabr qilishimiz kerak. Biz bir gapdan qolishimiz kerak. Inshaalloh bir farzand bersa, o'rniga iliqlik tushadi. Inshaalloh hayoti joyiga tushadi deb ularni farzand ko'rishidan umidvor bo'lib, o'sha kunlarni kutib yurdi. Alloh bularga bir farzand berdi, o'g'il berdi. Erkak ayoliga aytdiki, onasi, ana endi o'rniga tushadi. Farzand bularni bir-biriga mehrli qiladi. Yo'q, unday bo'lmadi. Ko'p o'tmasdan farzand tuqqan ayolni yana erkak kaltaklabdi, uribdi, qo'l ko'taribdi. Bu gaplarni eshitib onasi yig'ladi, G'ayrat aka esa yerga qarab boshini changallab qoldi. Endi nima bo'ldi? Endi nima qilaman? Oradan kunlar o'tdi. Alloh taolo bu eri xotinga yana bir farzand berdi, o'g'il berdi, ikki o'g'illi bo'ldi. Lekin qalbida yana hali hamon umidi bor edi. Endi esi kirib qolar axir, ikkita o'g'il tuqqan ayolga ham erkak kishi qo'l ko'taradimi axir? Yo'q, ikkinchi farzand ko'rgandan keyin ham erkak o'zini ayolini kaltaklashni qo'ymabdi. Oxiri jonidan o'tib ketgach, qiz ikki go'dak bilan otasini uyiga qaytib keldi. G'ayrat aka o'sha kundan boshlab ko'chaga chiqqisi kelmay qoldi. Odamlar bilan gaplashgisi kelmay qoldi. Chunki u xafa bo'ldi. Butun insoniyatdan, birgina insonni qilgan qilmishidan butun insonlardan o'zicha xafa bo'ldi. Ko'pga bormasdan kasal bo'lib yotib qoldi. Va mana shu yotgan holida ahvoli og'irlashib vafot etdi. Janozaga kelganlar hayron qolishdi. Axir 60 ga kirmagan erkak, yurib turgan odam, nima bo'ldi bu odamga? Ha, azizlar, ayol farzandini tashvishini yig'i bilan ko'zidan chiqarib yuborardi, lekin erkak ota bolasini tashvishini ichiga yutib, yutib, yutib otani ichi tomon bo'lib bo'lgan edi. Zil ketib bo'lgan edi. Bolasining tashvishiga chidolmagan ota dunyodan o'tdi.